Yo, o'g'irlik qilishyaptimikin, ha? Bir og'iz qadam topyapsan, o'rtoq deb qo'yasan. Yana halol bo'lishi kerak, o'rtoq, halollikdan gap. To'g'ri, halol bo'lishi kerak. Lekin qadam shuncha puli. Kuniga dom qurib yotibdi orada. Dom, domlar baland, baland domlar qo'ygan. Qada, qursa. Balandligini qarang. Va bir etajga pul yo'q, ana 40 etaj bormi? Nima bu? Kim ekan? Nima qani? Yo'q. Bo'ldi, ani yangi obyektimga, короче, 5 mingta chiqarib olishgan tezlik bilan qolmabdi. Давай, давай. Tezlash, давай, xo'p. Ji? Qo'shnim, qilib? Ya, qilib qalaysiz? Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Ishlar, uydagilar, xonadon hammalari tinchmi? Nima ishlar qilyapsiz? Hali ham bekorchilikmi? Mana xalqqa foydali esimda uylarni qo'yapsiz, xudo xohlasa. Qaysi? Mana, tepangizda turibdi. Yo'q, man yo'q. Ya, mana shu uylar siz qo'yasizmi? Qilib, Qilibjon? Ya. Sizga ham xudo xohlasa bittasini sovg'a qilamiz. Yo'q, to'g'ri qildi. Rostdan. Odam 49 ga kirdim. Bitta WhatsApp'im yo'q. Butun boshli to'n quryapman deydimi? O'g'ri xalq puli ekan. E, hali mashinangizdan bormi? Dilbajon jigi.